Salom. Men Amir Xon. Dünyanın en katta qidiruv portali bo'lgan Google katta bir teoriya bilan o'rtaga tashlangan. Bir qancha inson buni forumlarda aytganidan keyin, buni spotlari bilan ko'rsatganlar ham bo'ldi. Barchaning og'zidagi savol quyidagicha edi. Google bizni kuzatadimi? Google qidiruv tizimi ma'lumki qidirayotgan so'zlaringizni millionlab marotaba solishtiradi va izlayotgan narsangizni sizga ko'rsatishni maqsad qiladi. Oxirgi vaqtlarda ko'pchilik internetdan narsa xarid qila boshladi va shu sabab insonlarni ayrim narsalar bilan qiziqtira boshlashdi. Reklamalar. Dastlab Google robotining sun'iy intellekti unchalik rivojlanmagan edi. Insonlar nimani qidirishsa o'shani ko'rishar, o'xshash takliflar foydalanuvchilarga taqdim etilmasdi. Sun'iy intellekt rivojlangan sari qidirayotgan narsalarimizdan tashqari unga o'xshashlari ham chiqishni boshladi. Keyinchalik bu yanada rivojlandi va eng ko'p qidirilgan so'zlarga ko'ra reklamalar tizimli ravishda ishlab chiqildi. Ro'yxatga olindi va endi Google foydalanuvchining qidirganlarini ma'lumot sifatida birlashtirib, unga nima kerakligini hal qilishni boshladi. Ekranning o'ng va chap qismlarida kerakli mahsulotlar namoyish etila boshladi. Bu haqiqatan ham aqlli tizim bo'lsa-da, ba'zilarning fikriga ko'ra Google sun'iy intellekti yanada rivojlanib, ozgina nojo'yi harakatlar qila boshladi. Teoriya ham aynan shu yerda boshlanadi. Endi Google insonlar har doim ham ehtiyojlarini qidiravermasliklarini, balki u haqida o'zaro suhbatlashishlari mumkinligini taxmin qilib, ularni tinglashga o'tdi. Bu faqatgina bir teoriya bo'lsa-da, buni isbotlaganlar ham bo'ldi. YouTube'da bu teoriyani eshitib, to'g'ri yoki yo'qligini tekshirmoqchi bo'lgan amerikalik bloger. U qulflangan telefoni oldida ataylab bir necha daqiqa mushuk ovqati haqida gapirdi va aynan shunaqa reklama chiqdi. Rossiyalik blogerlardan biri ham buni o'zida sinab ko'rdi. U bir necha daqiqa davomida avtomobillar va avtomobil ehtiyot qismlari haqida gapirdi va unda ham bu ish berdi. Qiziq, bu narsa o'zbek tiliga o'xsharmikan? Yaqinda Google o'zbek tilini ham tushunishni boshladi. Salom do'stlar. Amirxon kanaliga obuna bo'ling. Men ham o'zbek tilida buni tekshirib ko'rdim, lekin men gapirgan mavzuga oid hech qanday reklama chiqmadi. Sababi o'zbek tilida bu narsa hali unchalik rivojlanmagan. Qolaversa O'zbekistonda Googlega reklama beruvchilarning soni ham ancha kam. Lekin tez orada bizda ham bu rivojlanib ketadi. Mana masalan, yaqindan Google O'zbekistonga ham soliq to'lashni boshladi. Yana bir masala, Google o'zining maxsus bo'limlariga ega. Unda foydalanuvchi sifatida siz haqingizda to'playdigan barcha ma'lumotlarni saqlaydi. Misol uchun Google Chronology. Ushbu bo'limga Google xaritalar orqali kirishingiz va o'sha kuni qayerda bo'lganingiz, qayerda ovqatlanganingiz, qayerlarda yurganingiz haqida bir tonna ma'lumot olishingiz mumkin. Bu yerda kundalik hayotingizdagi barcha harakatlar bor. Albatta, agar telefoningizda geolokatsiya yoqiq bo'lgan bo'lsa. Lekin bu hali hammasi emas. Google menyusidagi mening harakatlarim bo'limida siz bilan bog'liq bo'lgan barcha narsani ko'rishingiz mumkin. Barcha so'rovlaringiz, YouTube'da ko'rgan videolaringiz, qanday reklamalarga qiziqishingiz, sizning akkauntingizdan bosilgan layklar, yozilgan izohlar, hatto ba'zi so'rovlarni qayerdan turib qidirganingizgacha ko'rsa bo'ladi. Xohlovchilar uchun ushbu bo'limlarga o'tuvchi silkalarni video ostida qoldiraman. Sizga bir savol, aytingchi, siz Google'ning ovozli yordamchisidan tez-tez foydalanib turasizmi? Okay Google. Sen bizni kuzatasanmi? Вот что мне удалось найти. Sizning barcha so'rovlaringizni Google audio fayl shaklida o'z serverida saqlashini bilarmidingiz? Okay Google. Sen bizni kuzatasanmi? Google'ni ayblashga shoshilmang. U bu narsalarni yashirmaydi va bular haqida foydalanuvchi shartlarida batafsil aytib o'tgan. Biz bu bilan to'xtab qolmadik. Agar siz kamerani izolenta bilan berkitadiganlardan biri bo'lsangiz, navbatdagi tajriba siz uchun. Biz telefonning oldi kamerasi qarshisiga MacBook'ni qo'yib, Apple'ning barcha texnikalari haqidagi videorolikni qo'ydik. Albatta, ovozsiz qilib, yana qo'shimcha qilib buni yoritib ham qo'ydik va shu holatda telefonni bir necha soatga qoldirdik. Bu safar hech qanday Apple reklamasini biz ko'rmadik. Lekin yana kim bilsin, balki bizga o'xshamagandir. Yirik kompaniyalar ham shunaqa ishlar qiladimi demang. Yaqinda Facebook asoschisi Mark Zuckerberg 2 milliard foydalanuvchi ma'lumotlarini Cambridge Analytica kompaniyasiga sotdi va bu oshkor bo'lib qolgach Zuckerberg sud qilindi. Mr. Zuckerberg, would you be comfortable sharing with us the name of the hotel you stayed in last night? No. If you've messaged anybody this week, would you share with us the names of the people you've messaged?
Senator, no, I would probably not choose to do that publicly here. I think that may be what this is all about. Your right to privacy, the limits of your right to privacy, and how much you give away. Kompaniyalarga ishonishning o'rniga biz ehtiyot choralarini ko'rib qo'yishimiz kerak. Juda muhim ma'lumotlarni ulashmasligimiz, bilmagan, ishonarsiz ilovalarimizni yuklamasligimiz darkor. Do'stlar, mening Instagram kanalimga obuna bo'ling. U yerda siz YouTubega qo'ymaydigan narsalarimni ko'rasiz. Bizda hozircha shu. Video yoqqan bo'lsa sizdan like va albatta kanalga obuna bo'ling va dunyo qarashingizni kengaytiring. Ko'rishguncha.